assalomu alaykum choro baraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari e, sotiladigan bugun bitta bo'g'ozimiz bor sanamizni eslatib o'tamiz bugun yigirma oltinchi dekabr e, hafta kuniga duyshanba 2022. ming yigirma ikkinchi yilda shu mol olinyapti adresimiz andijon viloyati marhamat tumani akamizda bitta bo'g'oz bor ekan shved o'ta kuchli ekan lekin to'g'risi e, o'zimga ham yoqdi molni hamma yog'i joyida ekan hali tug'ilmagan tishi nechta aka ikki dona ekan lekin orqalari haqiqatdan meni mollarimdan ekan karobka mana orqalari nihoyatda zo'r ekan taglari уже yelin solib bu yelin qo'zg'ab qolibdi lekin yuvoshliklari o'ta yuvosh ekan bu akamizga men aytdim arzonroq sotsangiz olamiz dedim e, mana shu shvetimizni o'n bir million so'm ozgina kami bor vodiy bo'ylab dastavkasi бесплатный deb narxini men o'zim qo'yib berdim e, birinchisini tug'adi yuvosh o'ta yililarini mana o'zi ushlab ko'ryapti mana nihoyatda yuvosh ekan tutaklari ham zo'r ekan lekin mana haqiqatdan ham to'g'risi o'zim ham olib qo'yardim endi mana shu ukamiz aka iltimos deganiga video qilyapmiz molni hamma yog'i joyida ekan mendan olganday bemalol olaveringlar mana shu molni o'zimga ham yaxdi kallalari birinchi tug'ishi yuvosh o'ta mana kallalari ham chiroyliq ekan endi bu ichkarida turgan xola ichkarida turganda shoqiga ham baylama bo'ynida turar ekan lekin molni bo'ylari gde to biru o'ttiz biru yigirma besh kami chiqadi hozir bu yerda o'lchagani ham sharoit yo'q lekin molni hamma yo'g'i joyida ekan mol qilaman degan akalar faqat tez telefon qilasizlar nomerni aytaman mana shu molni olinglar maslahat yuvoshligini qarang birinchi tumsalar kamdan kam bunaqa bo'ladi mana tutiklarni o'zi ushayapti şey mana tutlarni bitta ko'raylik mana to'rtta joyda ekan nihoyatda zo'r ekan birinchi tug'ishi endi tishini ochib bera olasizmi aka ko'pchilik ikkita tuqqan uchta tuqqan deyishi mumkin bizda hamma narsa реaальный bo'ladi halol bo'ladi mana tishini hozir sizlarga ko'rsataman tishi ikki dona ekan men ko'rdim sizlarga ko'rindimi yo'q mana tishi ikki dona ekan bo'ldi molni qiynamang oyi oyi uh, necha oylik oyi 7 oydan o'tgan 8 oylikka borib qolibdi sababi uh, bolasi o'ta katta tegyapti shu 1 oy bir yarim oy туда сюдаsi bilan borana 2 oy izzag'i tug'adi lekin 2 oyga bormaydi bu mol chunki men aniq bilaman 2 oyga bormaydi 11 million so'm ozgina kami bor vodiy bo'ylab dostavkasi beсплатный aka nomeringizni ayting endi 90 nima bor vodiy bo'ylab доставкасi бесплатный aka nomeringizni ayting endito's to'qson yettilikbesh yuz sakson 581 97 98 to'qson sakkiz nomeriga faqat tez telefon qilinglar mana shu molni olinglar bir dona ekan xolos sizda yana bo'ladimi aka sizda bo'lsa men o'zim videoga olib chiqarib beraman akamiz qisir bilan shug'ullanadi bu bo'g'oz chiqib qolibdi shuning uchun men ham haligi orzonroq ayting dedim anashuning uchun o'n bir million so'm ozgina kami bor vodiy bo'ylab доставкаsi бесплатный akalar qiziqinglar haqiqatdan zo'r mol ekan arqalari ham ayniqsa mana arqalari ham zo'r ekan birinchi tug'ishiga bo'g'oz gavdalari kami bir yigirma besh chiqadi yetalang molni nihoyatda zo'r kuchli narsa ekan shved poroda oqquloq oq tumshiq deganlarga nomerini yozib qo'yamiz tagiga bemalol telefon qilaverasizlar